3470 dollarga Spark bosib yuborasizmi? Краска si toza Spark bo'lsa, albatta, Telegram kanaliga tashladik. Telegram kanaliga o'tib, nomerlarni olib, baraka qilib olaverasizlar. 3470 dollarga краска si toza Spark bo'lsa, kamerasi hot, kichkina motorda. Tez Telegramga o'tib, nomerlarni olib, baraka qilib olaverasizlar. Bunisi homiylarimga obuna bo'lgan insonga, obunachimga topshiraman. 12 ta homiyim bor, obuna bo'lib qo'ying. Сразу hozir tez Telegram, Instagramga obuna bo'lib qo'ying. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ying. 12 tami homiyim bor, homiyimga obuna bo'lib qo'ying. Nexia 1, Nexia 2 yutib ketadiganlar obuna bo'lib qo'yinglar, yutaman deganlar. Pul yutuqlari ham bor. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. 2011, краска si toza, kichkina motorda, gazlari bor. 100 295 ming yurgan Spark. Оформить ga deyishyapti. 3470 dollarga краска si toza Sparkni bosib yuborsangiz bo'ladi. Tez Telegramga o'tib, nomerlarni olib, baraka qilib olaverasizlar. Bosamiz, jigarlar.